Ichki ishlar vazirligi 4-avgust kuni xizmat xonasida shafqatsizlarcha o'ldirilgan boshqarma boshlig'i podpolkovnik Dilshod Akramov o'limi yuzasidan sukut saqlamoqda. Xabarlarga ko'ra, podpolkovnik o'zining qo'l ostidagi xodimi tomonidan kislota va pichoq yordamida o'ldirilgan. Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi boshlig'i Dilshod Akramov o'z xonasida o'ldirilganidan bir kun o'tib, vazirlikda navbatdan tashqari majlis bo'lib o'tgan. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov boshchiligida video selektor shaklida o'tgan majlisda bosh prokuror Otabek Murodov ham qatnashgan. Vazirlik axborot xizmati tomonidan tayyorlangan xabarda ushbu yig'ilishda paxta yig'im terimiga tayyorgarlik, vazirlikni isloh qilish bo'yicha qabul qilingan qaror va farmon ijrosining ta'minlanishi, o'tayotgan yilning 6 oyida jinoyatning qariyb 40%ga kamaygani kabi yutuqlar gaplashilganligini bilish mumkin. Biroq navbatdan tashqari o'tkazilgan majlisda bir kunda vazirlikning 2 xodimi o'lgani to'g'risida nima deyilgani borasida jamoatchilik boxabar qilinmagan. Jurnalist va deputatlarga dakki berishni yaxshi ko'radigan vazirlik matbuot kotibi Qutbiddin Burxonovning rasmiy saytdagi telefon raqamlarini biror kishi ko'tarmadi. BBC ushbu raqamlar vazirlik saytida paydo bo'lganidan boshlab qo'ng'iroq qiladi, lekin shu vaqtgacha qo'ng'iroqlarga hech kim javob bermagan. Bosh prokuratura matbuot xizmati saytga qo'yilgan xabardan tashqari ma'lumot berishning tergov siri nuqtai nazardan imkoni yo'qligini aytdi. Podpolkovnikning o'limi jamoatchilik orasida turli mishmish va vahimali gaplarning tarqalishiga olib kelgan. Prokuratura bu versiyalarni ovoza qilish maqsadga muvofiq emasligini aytish bilan cheklanmoqda. Ozodlik radiosi o'z manbalariga tayanib yozishicha, podpolkovnik Dilshod Akramovni qo'l ostida ishlovchi shogirdlardan biri kislota va pichoq yordamida o'ldirgan. Qotillik sabablari shaxsiy adovat ekanligi aytilmoqda. Podpolkovnikni o'ldirgan ichki ishlar xodimi ham Dilshod Akramovdan pichoq yegan va jarohatlangan holda shifoxonaga yotqizilgan. Biroq u o'zini 2-qavatdan tashlab o'lgani aytilmoqda. Toshkent shahar prokuraturasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi J bandi o'ta shafqatsizlik bilan qasddan odam o'ldirish bo'yicha jinoiy ish ochgan.